Assalomu alaykum. Yuz ko'zlarda tabassum. Xush kelibsiz, marhabo. Yaxshilarga jon fido. Keling, bir zum tin olsak, moziga quloq solsak, hayratlar solib dilga, haqiqat kirar tilga. Ko'hna tarix qa'ridan, ming yillarki naridan qadim ovozlar yelur, Turon sadosi kelur. Afsonaviy xushxumor, unga quchoq ochar samo. Baxt iqbol tilab Qur'on, shu yurtni etgan makon. Yurt nomi O'zbekiston, nomi tillarda doston. Dunyoga chin tamaddun bergan bu go'zal ochun. Davlatlar tuzib qator, azaldan topgan qaror. Qancha din, qancha taqvo, guvohidir bu ma'vo. Bugun bunda olishon, ulug'likdan bir nishon. Asli samolardan iborat, tiklanmish so'r imorat. Unda islom sochar nur, qalblar topgaydir huzur. Olamga yo'llab salom, yangrar ilohiy kalom. Bismillahirrohmanirrohim. Iqra bismi robbikallazi xalaq. To'nga Afrosiyob, shahar qurdirgan noyob. Qadim so'qning poytaxti, elida mardlik shaxti. Asrlar aro band bu, beqiyos maroqand bu. Tutib taqdir qo'lidan, buyuk ipak yo'lidan, tiriklik to'g'rin tutgan, ne karvonlar o'tgan. Chinu shoh javonyon, go'yo yo'llab mehmon, Samarqandga intilgan, uni mukarram etgan. Vaqt to'xtashni bilmaslik, u bir joyda turmaslik. Sharq gavhari Samarqand, Temur yurti sarbaram. So'strondan nishon, shohizmga toptishon. Madrasa, karvonsaroy, bog'lar ochdilar chiroy. Bibi xonim malika, yurtga oqila beka, qo'llab ahli ilmni, ulug'ladi ilmni. Ilmu san'at sochib nur, jumla olamga mashhur. Samarqand hanuz hali, yer yuzining sayqali. Mirzo Ulug'bek sulton, bobosi Temur xaqon, ishlarin davom etdi, dovrug'i ko'kka yetdi. Guvoh yulduzli osmon, guvoh mashhur Registon, ustoz shogird yonma-yon, samo sirin etdi ayon. Ko'p hayratli inshoot, ayoldan bo'ldi bunyod. Qurildi rasadxona, zamonida yagona. Ko'ngli bo'lib xotirjam, ahli ilm bo'ldi jam. Sulton Ulug'bek Mirzo, ilkida yeru samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turkiy navo aylab soz, Navoiy berdi ovoz. Odamiy ersang demagil odamiy, onikim yo'q xalq g'amidin g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yach qalam. O'qilarda borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir. Olam olqar ul zotni, Kamoliddin Begzotni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar. Samarqand dilbar shahar, ilhom olur bani bashar.
Xorazmdir koni nur, nur manbai tafakkur. qadim